Alaykum, Kenjatoy magazinimiz obunachilar. Kenjatoy magazinimizda 1-iyun munosabati bilan yana aksiyalarni qo'ydik. Sovetlarimizda qilisi keldi. Bobuladan aksiya yaraverasizlar. 1-iyun munosabati mos narsalar, klassik sovetlarimiz. Aksiya deganda endi xudo xohlasa 10% aksiya qo'ydik bular aynan. Kelasiz 580 ming so'm shu narsa. Shundan 58 ming so'm pul qaytib beramiz sizlarga. Har xilisi bor. Uyburlar dim cho'p. Aslında 1-iyunga dim mos vereceğimiz stullarimiz. Masalan, yana stulimiz 440 ming so'm pul bo'lsa, 44 ming so'm o'tirishsiz. 400 ming so'mdan ham arzon olib qoldik. Aksiyani чистый aksiyasi bu, bomba. O'zlaringiz ko'rasizlar. Bunda yana kalaskalar turlarini qaranglar. Dim ko'p выборы. Yani bunda yine oyuncaklar. Oyuncaklar ham shu yine. 10% aksiya hammasini. Masalan, 1 million so'mlik narsa olsangiz 100 ming so'm pul qaytib beramiz sizga. Ana aksiya o'zi. O'zi bu aksiya narxida turibdi hamma narsamiz. Kelib solishtirib ko'rib olaverasizlar liboylar bilan. Yine. Yine mashinalarga qaranglar. Mashinalarning выборлаrini. Turib dim ko'p. Yine. Yine masalan, buna yine, masalan 600 ming so'm. Yine arkasında rüşşeler ham bor. Bu elektronli. 540 ming so'm pul tutdi. Ko'p odamni, xalqni olib turgan narsasini solishtirib ko'rsatib beramiz yine. Yine mashina qaranglar. Jeep. Buggy deb beradilar. 1 million 460 ming so'm bu bizada. Shunda 146 ming so'm mat tashlaysiz. 1 million 1 million 300 ming so'm. 1-iyun munosabati bilan. Yine aksiyani bombasi umuman. Kelaverasiz. Mashinalarga qaranglar. Yani mototsikllarga qaranglar. Yine ikkili mototsiklimiz. Ikkili. Ibidan göstereyim size bereketli. Yine ikkili mototsiklimiz. 2 million 35 ming so'm, 200 ming so'm pul atasiz, 1 million 800 ming so'm pul. Solishtirib ko'ravering liboy joyingiz bilan. Kenjatoy magazin narx bo'yicha bir-birini da ko'pman sizlarga. Yine. Yo'lik kelaverasiz mototsiklarimizdan выборлari dim ko'p. 5-iyungacha davom etadi bu xudo xohlasa. 5-iyungacha. 5-iyundan keyin ishning narxi deb o'tirmanglar. 5-iyungacha ulgurib qolinglar. Samokatlarimizga qaranglar yine. Bu samokatga qaranglar. 370 ming so'm. 375. Men minsam ham ko'taradi yine. 370. 340 ming so'm pul oladi-da aksiya narxida. Kelaverasizlar liboylar bilan solishtirib.